Davoying nima dedi? Bunaqa bo'lsa, sen bilan arablar ham, ajamlar ham urushadi dedi. Dini terminologiyalar. Din ichida ham. Oxiri maqsad nima? Bitta kalima. Termin o'zi aslida grekcha terminus so'zidan olingan bo'lib, chek chegara, ya'ni chek chegara degan ma'noni bildirar ekan. Va bu terminni arablar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qurayshga Makkaga kelganlarida aytganlarida badaviy beduinlar deymiz u arablar da'voying nima dedi? Shu la ilaha illalloh deganlarida badaviy arablar aytishdiki, bunaqa bo'lsa sen bilan arablar ham ajamlar ham urushadi dedi. Va haqiqatdan shunaqa bo'ldi va haqiqatdan shunaqa bo'lyapti va qiyomatgacha kim shu kalimani ustida tursa, haqda tursa, mana Robbim Alloh deb tursa, u bilan urushiladi. Lekin afsus bilan aytamizki, ba'zi musulmonlar la ilaha illallohni chuqur ma'nosini sezmaganligi uchun har xil terminlar chiqib qolsa, shaytonning shogirdlaridan ana shu terminlar orqali adashib qolyapti. Nimaynikini oling hozir. Hozir men bitta-bitta o'tamiz. Masalan, zino desa, zino, zinokor dema. Boyfriend, girlfriend, o'rtog'im, o'rtog'imizlar. Qo'y, nima qildi? U zinoga eshik qanaqa zino? Birga o'qiymiz. Ham sinfim. Hech narsa emas. Mana misol qiling. Isrof terminini sinonimi bor. Isrof desa, ya bizlar musrif emasmiz. Xossatan bizni urflarda isrof terminini sinonimi nima desangiz, orzu havas. Orzu havas deb nom ostida yashiringan, quloqqa yaxshi chalinadigan terminologiyani shunday almashtirib, ana to'y qilamiz. To'yda masalan, har xil otarchilarni chaqiramiz va u yerda bir 8-9 xil avqat qilamiz. O'yinchilar chiqadi, boshqa. Ha desangiz, orzu havas. O bu isrof. Qanaqa isrof, bu orzu havas dedim. Yana bizni urfimizda masalan fahsh munkarni sodir bo'ladigan joyining sinonimi nima desangiz, to'yxona, aroqxona, sharmandaxona, xilvatxona, barcha yomonliklarni buzadigan buzg'unchixona deb nomlasangiz to'g'riroq bo'ladi. Lekin shayton terminologiyani olib kelib to'yxona dedi. Endi ko'z zinosini sinonimi nima desangiz, hozirda kino va kliplar. U ko'z zinosi dema, u kino. Klip ko'ryapmiz. U qanaqa ko'ryapsan uni farzandlar? Klip u. Qarang, terminologiya shunday o'zgartiryapti. Ko'z zinosi emas, klip. Kino. Qalampir.uz'da aytishyapti, qarang. O'zbekistonlik fohisha qiz haqidagi film Kan festivalida mukofotlandi deyapti. Mana shu haqida Qalampir o'z yozgan, mana iqtibos keltiryapman. O'zbek qizining bunday talqin etilishi va butun dunyo kino ekranlarida millionlab tomoshabinlarga shunday taqdim etilishiga madaniyat va kinematografiya vakillari qanday munosabat bildiradi? Diniy terminologiyalar, din ichida ham shayton alayhi lana terminlarni shunday o'zgartirib, ikkita birodar birga katta bo'lgan, birga ta'lim olgan, bir kitoblar o'qigan, bitta Qur'oni bor, bitta payg'ambari, bitta ilohi bor, bitta masjidga qatnaydi, lekin ba'zi fiqhiy masalalarda shayton kirib olib, shuni terminologiyani shunday o'zgartirib, ikkitasiga ikkita quloqiga puf qilsa agar, ikkita birodar dushmanga aylanyapti. San faloni, san chunoni. Hatto shu darajaga bordiki, masjidga kelib namoz o'qiyotgan va amin degan birodarini og'ziga shunaqa solib yubordi, bittasi Qozog'istonda uchib ketdi u birodar. Nima gunohi desangiz, amin degani uchun. Chunki bu terminologiyani shayton 100 yildan beri ishlatib, bular vahobiylar deyapti. Bular salafiylar. Bular diniy fundamentalist. Bular ekstremist, terrorist va ist qilib hokazolarni qo'shib terminologiyani ishlatyapti. Oxiri maqsad nima? Qanday qilib shu yo'ldan chiqib ketishimiz kerak? Desa bitta misol keltiramiz ulamolardan bitta. Bitta kalima. Ular la ilaha illalloh
Muhammedur Rasulullah'ni kalb kalbidan ilmini bilgan edi. Nimayki kelsa ular shu la ilaha illalloh filtridan o'tkazgan. Quloqqa kira vermagan ularga. Allohdan o'zga sig'inishga iloh yo'q. Yo, mana shu narsani havoi nafsim xohlayapti bo'lsa ham la ilaha illalloh. Ustozim shu narsani deyapti bo'lsa ham la ilaha illalloh. Mana shu savdoda shunday qilish kerak la ilaha illalloh. Nimayki sohada ularga bir narsa kelsa, ular Allohdan o'zga sig'inilishga loyiq haq ma'bud zot yo'qligini bilganligi uchun ularni shayton terminologiya bilan aldolmagan.